Tadbirkor muammosini hal etishda soliqchi unga ko'makchi bo'lsa, uning savdo aylanmasi ko'payadi. Ish o'rinlari ortadi. Fuqarolar muqim ish bilan ta'minlanadi. Aholi turmush farovonligi yuksaladi. Ushbu sohaning mashaqqatli jihatlari hamda soliq tizimidagi xodimlarning faoliyati haqida Kinematografiya agentligi buyurtmasiga binoan yangi ko'p qismli film suratga olindi. Hamkasbimiz Ruxsora G'afurova lavhasi orqali ushbu film haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Adınızı versin, yüzünüz yorug' bo'lsin. Rejissyor Sanjar Matkarimov tomonidan suratga olingan Qora tuynak sxemasi ko'p qismli badiiy film soliq tizimida faoliyat yuritayotgan oddiy inspektor yigitning hayotiga bag'ishlanadi. Aynan mana shu qahramon orqali iqtisodiyotda soliq tizimi qanchalik muhimligi, bu kasb egalarining mashaqqati va hayotga bo'lgan munosabati ochib berilgan. Soliq tizimiga nima uchun bu darajada qattiq mukkasidan ketganligi, buni albatta yoritib berishimiz kerak edi. Chunki soliqchi bo'lish bu tashqaridan osondek tuyulishi mumkin ekan, lekin xavfli, juda ham o'zini xatarga qo'yadigan joylari ham bor ekan, ya'ni o'sha jinoiy javobgarliklarga o'zi bilib-bilmay tortilib qolishlari, o'sha katta summa, katta-katta summalarga qo'l qo'yishdagi yo'l qo'yishi mumkin bo'lgan xatoliklar. Albatta, bu narsalar o'ylaymanki, filmni boshidan qiziqib kuzatgan tomoshabinni albatta ushlab tura oladi. Finalgacha o'sha emotsional holatgacha olib chiqib, o'sha qahramonimizni ruhiyatiga bir o'zini subyektiv bahosini beradi degan deb o'ylayman. Barcha sohalar kabi soliq tizimida ham ko'plab islohotlar amalga oshirildi. Soha xodimlari va soliq to'lovchilar uchun ko'plab yengilliklar yaratilishi zamirida. Xalqimizning turmush tarzini oshirish maqsad qilingan. Hamma sohada ham fidoiy va o'z kasbini suiiste'mol qiladiganlar topiladi. Bu filmda oddiy halol inspektorni o'z kasbiga bo'lgan sadoqati orqali buning aksi bo'lgan obrazlar ham gavdalantirilgan. Ijodiy guruhga aynan mana shu jihatlar ilhom bergan bo'lsa ajabmas. Chunki buyurtma qilingan faqat bir tomonlama, ya'ni yaxshi tomoni aks ettirilgan filmni tomoshabin tez ilg'aydi. Haqiqiy ijod namunasi esa real hayotga mos bo'lishi kerak. Menga yoqqan tarafi soliqchilar, rus tilida samoironiya, samokritika deymiz, o'z-o'zini tanqid qilishdan qochishmadi. Yaxshi bor joyda yomon bor, ayniqsa kino dramaturgiyasida heroy bor joyda antagonist salbiy qahramon bo'lishi kerak. Aynan shu salbiy qahramonni o'zlarini soliqchilarning ichidan qilib ko'rsatishga rozilik berishsa, film omadli chiqishi mumkinligini ularga tushuntirdik. Ular qo'shqo'llab bizni qo'llab-quvvatlashdi, rozi bo'lishdi. Kutilmaganda juda ham qaltis gaplarimiz, qaltis so'zlarimiz, siyosiy mavzuga tegilgan suhbatlarsiz iloji yo'q edi. Shuning uchun shu joylarini ham baribir qaychilab tashlashsa kerak degan xayolda edik, lekin hayron qoldirishdi. Shunday qaltis gaplarni ham o'tkazishdi. Demak, xalqchil odamlar orasida bor gaplar olingan. Mazkur ko'p qismli badiiy film tez orada premyera qilinishi rejalashtirilgan. Ruxsora G'afurova, Xusnudda Sayfullayeva, Zamon informatsion dasturi uchun. Boshlang.